G'iyosov Shohrux Husomiddin o'g'li 2018-yildan buyon ko'prik qurilish loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyatda loyiha bosh muhandisi lavozimida ishlab kelmoqdaman. Faoliyatim davomida 40 ga yaqin obyektlarda loyiha bosh muhandisi bo'lganman. Ulardan asosiylarini sanaydigan bo'lsak, 4R12 yo'li Chirchiq G'azalkent Bektemir shahri bog'lovchi zamonaviy ko'prik loyihasini ishlab chiqqanmiz. M34 yo'li 82-46 kilometr joylashgan zamonaviy yarim monolit ko'prigini loyihasini ishlab chiqqanmiz. Ko'prik qurish loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyatida yetuk mutaxassislar faoliyatini davom ettiradi. Loyiha bosh muhandislari, konstruktorlar, hisoblovchi xodimlar hammasi o'z faoliyatini yuritadi. O'zbekistondagi yangi ko'priklarni loyihasi ustida ishlab bormoqdamiz. Yirik ko'priklar, yangi loyihalar, metal ko'priklari, aralash tipidagi ko'priklar loyihasida ishlab boryapmiz. Ko'prik qurish loyihada ustoz shogird an'anasi yo'lga qo'yilgan. Yosh muhandislarimizni yetuk loyihachi sifatida jamiyatimizga xizmat qilishida samarali mehnat olib bormoqdamiz.